Shu kungacha jinoyatchilik olamida o'ziga xos qo'shtirnoq ichidagi qirollar bo'lgani singari qirolichalar va malikalar ham mavjud bo'lgan bu olamda. Turfa olam hozir sizga dunyodagi eng shafqatsiz va eng ko'p odam qotili bo'lgan ayollar haqida ma'lumot beradi. Opa Singil Gonsaleslar. Delfina va Maria de Jesus Gonsales ismli opa Singillar tarixda eng ko'p odam o'ldirgan opa Singillar sifatida sanalishadi. Ular Meksikada o'tgan asrda yashagan bo'lib, 1950-1960 yillarda opa Singillar Mexikodan 200 km masofada joylashgan shaharchada Farishtalar ranchosi deya nomlangan dam olish maskani, ya'ni fohishaxona ochishadi. Buning uchun ma'lum miqdorda mamlakat ma'muriyatining ham aybi bo'lgan albatta. Qotil opa singillar mazkur shaharchada fohishaxo'rlik bilan shug'ullanishadi. Qizlarni esa o'zlari oyog'i bilan kelgan nochor qizlar orasidan tanlab olishadi. Vaqt o'tishi bilan qandaydir sabab bilan dam olishga kelayotgan mijozlarga yoqmay qolgan qizlarni, shuningdek, talabga javob bermagan qizlarni o'ldirib, Farishtalar ranchosi atrofiga ko'mishadi. Bundan tashqari qurbonlar safiga yonida ko'p pul bilan kelgan kishilarning kirishi ham tasodifiy emas edi. 1964 yil Mexiko aholisi opa singillarning kurakda turmaydigan qiliqlariga chiday olmagach, ularni tutib sudga topshirishadi. Bundan tashqari aholi o'rtasida tez-tez odamlar Farishtalar ranchosiga ketib, uyiga qaytib bormayotganligi ma'lum bo'lgandi. Politsiya qo'liga tushgandan keyin opa Singil Gonsaleslar barcha ayblariga bir-birdan iqror bo'la boshlashadi. Shundan keyin rancho atrofi politsiya tomonidan sinchkovlik bilan o'rganiladi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, politsiya rancho atrofidan 91 kishini murdasini topadi. Murdalarning aksariyat qismi, ya'ni 80 tasi ayollar murdasi, qolgan 11 tasi erkaklarniki edi. Shunday qilib 1964 yili jami 91 kishini o'ldirgan Maria va Delfina Gonsaleslarning vahshiy harakatlariga chek qo'yildi. Ularga Meksika Oliy sudi har biriga 40 yildan ozodlikdan mahrum etish jazosini tayinladi. Opa singillarning kichigi Delfina Gonsales qamoqxonada vafot etgan bo'lsa, Maria de Jesus ozodlikka chiqdi. Hozirda esa uning qayerdaligi noma'lum.